Vallah aytaman, hayda. Ol. Qo'ymonlarning buvasi Turg'un oshnamni hisobidan, Nurmatov Turg'un rais hisobidan bir oti bor. Nurmatov Turg'un sinfdoshimni nomidan bir oti bor. Ol, ustiga 50 dollar puli bor. Ol, Nurmatov Turg'un rais hisobidan bir ot, to'yxonada 50 dollar puli bor. Halollaysan, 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 halollaysan. Haqiqatdan shu. Ey otangga rahmat, ey. Halol seniki. Haqiqat Ey o'ynab otangga rahmat. Polvon hayda. Ey, ani buni ayirdi, ayirdi deb aytsa bo'ladi, o'rtoqlar. Mana unda ayirgandan keyin uyingga ilon olib borib beradi. Bitta qarsamiz shu yigitga. Ey otangga rahmat. Otga ham emas. Polvon haydang. Otga ham aytib o'tmasdan. Og'aylar, hozirgi zotni Nurmatov Turg'un rais hisobidan tayinlangan bir ot, to'yxonada 50 dollar pulda Yakkabog'ni loshini tagidagi ot. 14dan Mo'minboyni qahramonsi. 14dan Mo'minboyni qahramonsi bilan ayirdi. Tabriklayman, polvon. Hali chegini kim oladi, ey? Midway! Midway!